آرنجی ها رو گذاشتن تو دلم گذاشت از آرنجی ها دیه نقطه میبله بشه دیگر گذاشت دلم ها میدیم آرنجی ها رو بل میبله بودی که صحبه از کم هستن چرا سوز کوفی رو کوفتر خوش کلا لیکن سلام سوز بنده بونه السلام علیکم مهر بایلرم چرا سوز لطفا ده گم خر کالرم بوزو کتگن کتما گلر مهرانی یولمزگه تکر بارچه قدر بلند عزیز قدر دالرمز قرنکیوش بوش کخلی آنده بارچه دوستلر سنف داشتن یاش لیکنه بر ایسلر از لگنده درو گم خرلرگه تا پلماز qadrdon sinfdoshlar davrasiga tashrif buyurgan ekanmiz oralaringizda izlab yuklab kelganimiz aynan bugun o'zlarini shukuhli kun shaxsiy bayram shukronali onini qarshi olib turgan muazzamxon onajonimiz bo'ladilar muazzam onamizga bitta gulduraz qarshisida qarshilab qo'yasizlar assalomu alaykum aziz onajonimiz umrichon esizim bo'lsin bugun shukuhli on shaxsiy bayramingiz shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin onajonim surprizlar kutganmidingiz onamiz yonog'ini hayajon yondirdi qarang nima qilishlarini bilmay bolaga tarmashyaptilar o'zbek bolajonda bolani olib qo'yasiz qo'llarida albatta bugun o'zlari uchun yashaydigan kun shaxsiy bayramlari onajon sizga savol berdik surprizlar kutganmidingiz kutmagandingiz o'ylab ko'ringchi bugungi surpriz kim tomonidan bo'lishi mumkin shu bolalarim tomon qaysi birlari sizni ko'proq yaxshi ko'radi Munisa qizingiz. Sana jonaman bu o'g'lim. Umrichoningiz uzun bo'lsin. Bo'ldimi? Boshqa yaxshi ko'radigan yo'q. Endi men tabalam hammasi yaxshi ko'radi. Sizni yaxshi ko'rmaslikdi ilojisi bormi? Eng avvalo chiroyli hayotni tuhfa aylagansiz. Farzandlardan har birini shohdek aylagansiz. O'zingiz emas, faqat bolangizni o'ylagansiz. Siz bundan yaxshilarga loyiqsiz. Doim baxtimga sog'u salomat uzoq umr ko'ring degan. Bugun siz kutmagan, siz bilmagan, musofir yurtlarda yurgan sardorchon kuyovingizni, muxlisaxon qizingizni tashakkur hamda ehtiromlarni qabul aylaysiz. Gulduraz qarsaklarni qarsatib qo'yamiz. Eng chiroyli guldastalarni sizga topshirib qo'yamiz. Onajon umrichoningiz uzun bo'lsin. Qo'limdagi ushbu nomalarga nazar tashlar ekanman. Sizni musofirda yurgan sardorchon kelingiz, muxlisaxon qizingiz judayam sog' ekanlarini aytdilar. Ayting onajonimga, borligini o'zi biz uchun tortiqdir. Mehri hech ham tugamas joyim. Ham quyoshim, ham ko'kda oyim, malikalar ichra begoyim. Baxtimga totsiz onajon, yashnab turgan bog'siz onajon. Musofirda bo'lishimga qaramay sizni izlatib yo'qlatdim yoningizda bo'lolmagan musofir qizingizni kechiring onajon sizni judayam yaxshi ko'raman dunyoga tengsizim mehri ummonim aziz mening jannatim nuri iymonim umringiz ziyoda bo'lsin ilohim boringizga shukur jannatim onam siz bilan to'lgaydir ko'ngil kamlarim mehringiz quvadi dildan dardlarim Baxtimning ifori kelgan bog'larim boringizga shukr ona boringizga mustahkam qal'asiz mahkam qo'rg'oning yonimda yursangiz bo'lmas armonim
mening duo qo'ying, siz mehriboni. Bolingizga shukr, ona, bolingizga. Xizmatingiz qancha qilsin, shuncha kamdir. Bir-birda nomi ham, ko'rasizmi ham, bitta quchoqlasam ariydi. Yayraydi tanam, bolingizga shukr, ona, bolingizga. Asli, bir qo'li bilan dunyoni, biri bilan beshikni tebratgan, mehnatidan qadr topgan. Joy kelsa orzulardan kechgan go'zalligi umrini bizga baxshida qilgan siz dunyodagi eng mehribon duogo'y farishta onajonimizsiz. Hech qachon qalbingiz ham chaqnab turgan ko'zlaringiz nam bo'lmasin sizni judayam yaxshi ko'ramiz degan bugun Sardorbek kuyovingiz Muxlisaxon qizingiz bo'ladi. Bokimizda bitta gul rais qarsilini qasratib qo'yinglar. Onajon, onajoningiz uzun bo'lsin. Qarangki, Muazzamxon onajon bugun sizni mehrli nigohlar bilan tomosha qilib, musofirda bo'lishlarga qaramay sizni sog'inib, dildagi eng iliq kalomlarni yo'llagan, qalbdagi alangali salomlarni yo'llagan Muxlisaxon qizingizga, Sardorbek o'g'lingizga, balkim dilingizda aytar so'zlaringiz bo'lsa, ajab emas. Keling, bildirish fursatlari yetib keldi, marhamat. Qalbingizga huzur xotirjamlikni, xonadoningizga qut barokatni tilagan holda sovg'alarni qabul aylaysiz. Qarsilarni qasratib qo'yamiz. Albatta bu hammasi emas. Inshaalloh onajonimning hayotlari doim go'zal bo'lsin. Bizni osmonimizda porlab turgan quyoshimiz, yerda ko'rgan farishtamiz, dunyodagi eng mehribon sodadil onajonimizni Alloh sevsin, erkalasin. Xuddi farzandlari sevgandek erkalaganday ularni juda ham yaxshi ko'ramiz deb siz uchun maxsus keltirilgan shirinliklarni taqdim etamiz. Poyaga o'xshagan gulchambar sochib, qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotida yangi sahifa ochib, onamni eng baxtli ayol qilaman. Onamiz umrlari sog' bo'lsin. Onajon,
baxtimga faqat sog'-salomat uzoq umr ko'ring. Bolam, chaqamga umri adoqim. Mehmatlari yorilgan qo'li qadoqim. Birda suyanchdan bo'ldingiz, birda ishongan bog' siz. Xudo bergan boylik bor tortig'imiz siz. Baxtimizga faqat Alloh bergan umrni eng shirin xotirlar bilan o'tkazing. Kulib yuring, chunki kulish sizga yarashadi. Nurli yuzingizni samimiy tabassum hech qachon tark etmasin. Sizni judayam, judayam yaxshi ko'ramiz degan bugun Muxlisaxon hamda Sardorjon kelibdingiz. Shirin to'yni beradingiz, barcha farzandlaringiz bundan mustasno emas. Sog'likni taxtini, dunyoni baxtimiz siz tomon yo'llab qolar ekanmiz. Sizga ilinganimiz ushbu taqdirlar dildagi eng iliq nomalar edi. Oz bo'lsa-yu xursandchiligingizga hamnafas bo'ldik. Demak, muhtaram aziz mehmonchilar, oltinga teng vaqtingizni olib qo'ydik. Men bir uzr so'raymiz. Har biringizlarni qalbingizlarga huzur xotirjamlikni, xonadoningizlarga qut barokatlikni. Bugun chiroyli yig'ilishlarni qilyapsiz. Adashmasam 40 yillik. 40 yillik. Inshaalloh 70 yilliklarni, 80 yilliklarni ham birgalikda nishonlash baxti sizga nasib qilsin. O'rtadagi mehr, muhabbat oqibatingizlar bir umr umrboqiy bo'lsin. Boshingizda chiroyli kunda o'zlarining shaxsiy bayramini siz bilan birga baham ko'rib turgan Muazzamxon onajonimizni Allohim umrlarini uzoq qilsin. Shundaykan xayrlashmaymiz. Keyingi shirin diydorda ko'rganda ko'rishguncha deymiz. Bugun siz bilan birgalikda bu mening onam ijod qildi. Olingan oltin tasvirlarni tarix zarbalarga muhrlar ekan ijtimoiy tarmoqlar orqali Telegram, Instagram, YouTube kanallarda Nilufar Vlogs ya bo'lmasa bu mening onam deya qidirasiz. Olingan tasvirlardan bahramand bo'lasiz. Har biringizlar Allohga omonat, yaxshi kunlarda ko'rganda ko'rishguncha. Opajonimizni tabriklab qo'yay deyaptilar. Jonli tabriklari onamizga armoqon bo'lsin. Marhamat. Mana ana qara shunaqa xursand bo'layman azamjon. Loyim umring uzoq bo'lsin, tani joning sog' bo'lsin. Qizlari, o'g'illari sizlarga katta rahmat. Mana shu ayalaringizni shunchalar mehnatini yuzaga chiqarib, shu ishlarni qilib sizlar tashkil qilib sizlar, kelinlari, qizlari sizlarga katta rahmat. Iloyim sizlar ham ayalaringizdek baxtli bo'linglar, qo'shganlaringiz bilan qo'sha qarib, hamisha mana shu ayalaringizni yoniga turinglar. Singillari hammalaringizga rahmat. Dugonjon umringiz uzoq bo'lsin, iloyim. Tanajoningiz sog' bo'lsin. Qo'shnim bilan qo'sha qarring. Hajlarga boring, umralarga boring iloyim. Haj to'yi, umra to'ylaringizga mana shu hamma sinfdoshlar borib o'ynab-o'ynab kelaylik. Iloyim baxtli bo'ling, umringiz juda ham uzoq bo'lsin. Rahmat bobojonim, ilohim yaxshi niyatlari o'ziga ham hamroh bo'lsin. Ortadagi rishtalar bir umr umrboqiy bo'lsin. Onajonim, ko'zingiz ko'rishdan, qalbingiz urishdan, oyoqlaringiz yurishdan to'lmasin. Farzandlar ardog'ida ardoqlanib, yuzlar bilan yuzlashib yuring. Aytganlardek, Baytulloh cho'rlasin-u, Ka'batullohga qadamingiz yetsin. Payg'ambarimiz farzandlarida ibodat-u ziyoratlar qiling. Onajonlarimiz aytgandek, hoji to'ylaringizda ham birgalikda hamnafas bo'lish baxtimizga nasib qilsin. Shunday ekan, muhtaram aziz mehmonjonlar, davramizni onajonimiz tark etmas ekanlar, bugun Real Media, Crystal Media professional operator yigitlari tarix zarvaraqlariga ushbu kunni oltin harflar bilan muhrlab borgan bir vaqtlarda Javohirjon ovoz operatorimiz eng chiroyli taronalarni onamiz uchun atab turibdilar. Shunday ekan, hammalaringizni davr o'yiniga taklif qilib qolamiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Shukrona onangiz muborak bo'lsin. Asal onam, shakar onam, qand onam, o'g'il qizga mehr sipayvand onam. Thank you.
Чуронни, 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 чуронни.